Eng qizig'i, Turbo S o'zi O'zbekistonga olib kirib kelish где-то 320 ming dollarga tushadi, adashmasam. Shunaqa bo'lsa kerak. Tuningini o'ziga qancha pul ketdi? Yaqin 160 mingcha ketgan. 160 ming dollarcha, taxminan 500 ming dollarlik mashina shu yerda turibdi va eng qizig'i, oxirida вызов bo'ladi гонщик larga. Kel, ungacha mashina bilan tanishtirib chiqaylik. Nimaga aynan Turbo S ni tanlading O'zbekistonga olib kelishga? Bu mashina tug'ilgan kunimga, esingizda bo'lsa, Sovg'a qilishdi. Sovg'a Katta qilishganda. Intervyuda ham bo'lgan. Porsche sovg'a qilishdi. Да. Opa, 911 opachang Porsche подарок. Wow. Cabrio yaqinda Toshkent ko'chalarini changitadi. Yangisi. Yangisi yana растаможка ham qilib berishibdi. Sovg'aga kelgandan keyin o'yladikki, ozgina доработка qilib, sal noodatiy qilish maqsad bo'ldi. Eng tez mashina qilmoqchi Eng bo'ldik. tez, O'rta Osiyodagi eng tez mashina qilmoqchi bo'ldik. Shu sababli buni tuning qildik. Aynan bu Top Car обвес ida ko'ryapman. Top Car обвес ida, обвес da nomi ham bor. Nomi Stingray GTR Cabrio bo'ladi. Bu juda редкий tuninglardan biri. Dunyoda 17 ta. Ko'rayotganimizdek, полный karbon bilan qoplangan. Полный karbon. Bu degani minus 100 kilogramm. Ya'ni tezlanishga yana plyus bu yerda Albatta. bo'lib chiqyapti. Xo'p, Kapot, undan tashqari крыло, hammasi. Ko'rayotganimdek, даже spoilerlargacha karbon bo'lgan. Hamma yeri karbon. Butun карбоновый mashina. O'zi mashina Dahshat, dahshat. Ancha yengil bo'lish maqsadida shu yangi avtomobilni Top Car shunaqa полный карбоновый versiyada yengillashtirib va motorlarni доработка qilib berdi. Do'stlar, yo'lda mana yurdik, boshqacha вообще ko'rinishi, Batmobilga o'xshaydi. Karbonni o'ziga qancha pul ketdi? Shuncha karbon, butun salonni. Karbonni shu aytganimdek, jami hisob yaqin Общий 160 ming, a? Shunaqa. O'zini rangi qanaqa edi? Qoramidi? Qora, qora. Qora rangida. Bitta saloniga ham baho beraveramiz. Salonda tushunishim bo'yicha тоже mana karbon elementlari qo'yilgan, a, tablodagi. Karbon elementi o'zi zavoddan bo'lgan. Ha, bo'lgan, ha, bu заводской. Lekin ruli Ruli, ha, shu доработка Top Cardan qilingan, a? доработка qilib. Рельефный karbonlar bilan полный. Но eng qizig'i bu mashinani ustida ham emas. Motorida. Nechta ot kuchi? Tanishtirib chiqaylik. Bu yerda kompyuter o'rnatiladi. To'rtta kartadan iborat bo'ladi. Bu 800, 1000, 1200 va eng агрессивный rejimda 1500 ot kuchidan iborat bo'ladi. 1500 ot kuchi hozirda shu Turbo S motori Shunaqa. qilib bera oladi. Shunaqa. Chunki bu yerda motorlari juda доработанный. Metanolgacha o'rnatganmiz, interkullerlar o'rnatganmiz. Aytib o'tadigan bo'lsam, hozir efirimiz vaqtimiz Vaqti yetmaydi. ham yetmaydi. Oddiy qilib aytganda, nechta ot kuchi shaharda chiqarib bera oladi bu? 1000 tadan 1500 tagacha. 1000 tadan 1500 tagacha. Любой 100 ga mashinaga. Necha sekund? 100 ga bir, hozir dragimizda bir yaxshi зацеп da 1,9 sekund ko'rsatyapti. 1,9 sekund Turbo S uchun bu wow результат. O'zini стоковый результат qanaqa? O'zini стоковый результат i, adashmasam, 2,4, shunaqa. Ну, bu katta farq, 1 sekund bo'lsa ham. Хорошо. Kimga вызов tashlayapsan? Tushunishim bo'yicha Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, O'zbekistondagi ham любой mashina bilan turib beradi desam, Piskentda официальный. Kerak bo'lsa Qozog'istonga borib, Kerak bo'lsa Qozog'istonga Sokolga boramiz. Любой mashinani choyni ichiradi, faqat bir iltimos. Ana eski драндролет, ana небезопасный mashinalar bo'ladi-ku. Faqat tekis yuradigan shu mashinalar, iltimos, ana eshigimni taqillatmasin. Chunki bosishadigan bo'lsam, безопасный shahardagi yuradigan любой mashina bilan, электрика bo'ladimi, любой bilan bosishga tayyorman. Электрика bilan tayyorsiz. Электрика 160 dan keyin, bilasiz-ku, u yurmaydi. Электрика 160 dan keyin уже to'xtab qoladi. Электрика bilan 1 kilometrga любой bilan bosishga tayyorman. Do'stlar, вызов yomon bo'lyapti. Sanjar ko'p vaqt sukunat saqladi. Endi bildik nima sukunat saqlaganini. Yangi вызов larga tayyor. Voy, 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 вообще, а. Gap yo'q, do'stlar. Zeekr bo'ladimi, BMW M kala bo'ladimi, farqi yo'q. Muammo Любой yo'q. bilan turasan. Albatta. Безопасный masofada, безопасный joyda. Kalit ham qo'yasan buni? Kalitga kalit ham qo'yaveraman Porsche. agar. 500 ming dollar ishlatgan mashinang. Ya, bu mashina juda ham tez mashina. O'zingiz haydab ko'rdingiz-ku. Да, да. Iltimos, вызов tashlashdan oldin, iltimos, o'ylab вызов tashlanglar. Internetda ma'lumot ko'rib olinglar, o'qib olinglar, o'rganib chiqinglar. Keyin уже tashlasanglar. Nomiga tashlamanglar. Ha, nomiga, хайп uchun u kerak emas u. Да? Keragi yo'q. Do'stlar, mashinani bitta zavod qilib ovozga baho berib yuboramizmi? Albatta. Qani do'stlar, bismillah. Hammamizga nasib qilsin. Salonlari bomba, вишнёвый, mana bu yerda metanolli mana показатели turibdi, datchiki. Undan tashqari полный mana вишнёвый кожаный salon. Эх, короче, oddiy qilib aytganda zavod qilaman, ko'p gapirmayman. Turbaga olaymi? Avariyani oldiga. Ha. Aha, bosma. Ha. Hali ovoz bormi? 1 2 3. Bomba! Singer GTR Carbon Edition for Real Sanjik. 7-13 ta mashinaning ichidan, yo 18 tami? 13 ta. 13 ta mashinaning ichidan 7-chisi Sanjik. Shunaqa. Xo'p, undan tashqari disklarga ham ahamiyat berdim. Nechinchi radius turibdi bu yerda? Adashmasam oldida 20, orqada 21. Узкий широкий deyiladi. Disklarni zakaz qilding. Ha. Ha? Полный topkar bu ham. Topkar. Gap yo'q, gap yo'q. Undan tashqari detallarni olib ochsak, mana bu yerda bagaj ochish kerak edi, bir yozuvlarni ko'rdim. Shunaqa, agar spoilerni ko'tarsam, yozuvlar bo'ladi. Hozir ko'taraman, ko'tarib beraman. Spoiler ko'tariladi. Hozir. Oo! Mana bu yozig'iga baho berib yuboringlar. Real Sanjik. Real Sanjik yozig'i yo'q joy bormi? Ichida. Ne, ichidami? Xo'p, bo'ldi. Ya oxirgi savolim, nimaga bunaqa nomerlar? 797 test. Uzoq o'yladingmi? Smysli bormi bunaqadir? Ma'nosi? Eng tez mashina bo'lgandan keyin tez degan yozuv aynan bunda bo'lishi kerak. Shu sababli shunaqa Stinger aynan tez mashinalardan biri deyilgan pechat ham qo'yilgan. Gap yo'q. Sanjar, tabriklayman, tegidan olib yursan. Katta rahmat. Haqiqatan ham bomba Hammamizga nasib qilsin. Noyob, haqiqatan ham Porsche kam O'zbekistonda. Bunaqa navarot bilan endi bitta ikkita akalarda bordir, bittasi sanda. O'shaning uchun do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosib, izohda fikrlarni qoldiringlar va albatta vizovligi ochuv biza. To'g'rimi? Qonuniy, chiroyli, hammasi. Moskvaga ham hali boramiz. Ishtirok etgani. Moskvada kimdir bilgan bo'lsa, eshitgan bo'lsa, Moskva Online 500 degan musobaqa bo'ladi. Bilaman, конечно. Люксовый mashinalar как раз. O'sha yerga ishtirok etgani O'zbekiston nomidan bormoqchimiz. O'ylaymanki, lekin u yerda juda ham серьезный, достойный mashinalar ko'p. Da, da. Top 10 tani ichida bo'lsak, katta gap. U katta gap. Juda xursand bo'lamiz. Da. Omad. Rahmat. Do'stlar, videoga like bosib qo'llab-quvvatlayveringlar. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata.